Qalaysan, o'rtoq, o'zi yaxshimisan? Ha, yaxshi, lekin bitta bekor yotibdi. Nima qilgan uyimga? Ha, bir oldinlari 4 yil oldin o'sha bitonli domla oluvdim. Yomon afsuslanganman. Sotib yuborganmanki. Yoqmadimi menga lekin. Biton bo'layotibdi. Har holda uying ham kichkina. Ya bo'lmasa eski uyimni, eski anavi uyimni sota olaman, bo'pti. Ha, bo'pti. Реально kichkina ekan. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men PowerX Minecraft. Bugungi videomizda o'sha sizlar kutgan maktab serialini 4-qismini olamiz. Unda qani, videoni boshladik. O'rtog'im ham bir ko'ngilli g'ash qilib turibdi. Lekin juda ham kichkina ekanda uyim baribir. Bugun ham dam, maktab emas. Endi yangi o'sha uyimni sota olaman. Bu menga ham yoqmadi uncha. Do'stlar, hamma narsani tayyorladim, joylashtirdim. Mana uyim, uyni sotdim. Mana uyim, o'sha uy. Ham холодильник lar o'rnatdim. Mana o'sha joy. Тем более garajim ham bor. Boylarda yashayotgandim tayyor. Endi ertani kutamiz. Будильник ham chalur ekan. Man qanday ochib? Hisob nima edi? O'chiray avval будильник ni, do'stlar. Bugun maktab-ku. Maktab bugun, do'stlar. Ne bo'lishi? Tez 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 borish kerak, do'stlar. Ey. Maktab bo'layotgan vaqtni ham qaranglar-da. Man ketdim. Tez maktabga kechikmaslik kerak. Uf. Mana uyim, uyga almashuvdim. Bu tomoniyda. Bo'ldi. Чётко endi. Eshikni yopaylik. Ketdim. Kechikkanim yomon bo'ldi-da. Yugur, tez borish kerak. Ey, yur. Uf. Ustoz, kirsam bo'ladimi? Yana kechikdingmi? Assalomu alaykum, ustoz. Mana ben birga bir ikki bo'la. Ey, sen bana kime diyordum sen? Gapga tushunmaysanmi sen? Ustoz, baribir shunday qilasiz, baribir kelaveraman-ki. Ben senga. Ay. Ustoz boki yomon joyga tegib kaltak yeyaverib. Chetga tur. Ha, Xolos, birga bir ikki edi. Keyin endi ikkiga birni ikkiga yo'q, ikkiga bir. Ikkiga bir yo'q. Ha, uch bo'ladi xullas. Do'stlar, bitta ikkiga bir. O'chir ovozingni. Hop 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 hop. Ha, o'tir, senga rahmim kelyapti. Rahmat, ustoz. Ona til boshlandi, ona tilni olinglar. Hop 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 hop. Nima yozamiz? Ay, nima narsa yoz, matn yoz, matn tuzamiz. Mustaqil. Oho, bir bitta narsa yozdim-ku, o'zi ham ustoz men. Ha, mana bu ishing boshqachadan, sen ha shunday qilsang sen. Vo, uncha besh qo'ydingiz, rahmat, ustoz. Sen yaxshilab qara, hammasi besh emaschi. Nima qarash kerak? Ye. Zato 5 ko'p ekan-ku. Faqat san ketaver, san asalni buzasan-da, o'sha uchun san ketaver bemalol. Hop. Ay! Ketdim emi? Qaytib kelmayman maktabingizga. Hojatxonasiga yana kiraman. O. Masa. Qo'l yuvotmaymiz. Qoni buzildi tomosha. Ana so'zla billa. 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 Ittalabam tushdi-ku. Ko'chaga chiqaychi nima gap? Ha, bugun aytguncha ana unaqa maktab degan narsa. Maktab, ha. Bormayman ustoz, kecha kelmayman deyuvdi, mana qaytib bormayman deb va'da beruvdim. O'shaning uchun uxlayveramiz. Unda hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan men PowerX Minecraft bo'ldim. Kanalimga obuna bo'lib ketinglar. Unda hammaga xayr.